Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli qadrdonlar va qadri baland obunachilar. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'lib qo'ying, chunki bugungi videomiz Onix hamda Tracker va boshqa avtomobil haydaydiganlar diqqatiga ancha foydali bo'ladi. Xo'p, mana bu ko'rsatib turilgan ekrandagi datchik, ya'ni mashinani benzini qanchaga yetishligini ko'rsatayotgan narsa, ya'ni mashinani zapasi benzini 87 kilometrgacha yetadi deyapti, bilyapsizlar. Endi mana bu holat bo'lsa, средний расход 8,7 deyapti. Mana buni ezi turadigan bo'lsak, hozir сброс bo'ladi. Xo'p, bu yerda hozir demoqchi bo'lgan narsam shuki sizlarga akalar. Olamiz. O'sha ko'rsatib turgan qanchaga yetadi degan datchigimiz odatda mashinada benzin quyilmasa, ya'ni gaz установка qilinmasa, faqat benzinda yursa, o'shanda amal qiladi. O'shanda ham 100% ishonib bo'lmaydi. Bu средний sini aytadi. Endi mashinangizga gaz qo'ydingiz, mashinani o'ziga xos qilib gaz qo'yganingizdan keyin mashinani ko'rsatib turadigan остатки benzini-yu, средний расход i-yu qancha yeyishligi bular aldanib qoladi. Nega? Sababi bu yerda ko'rsatib turadigan datchik benzin bokni ichida turadigan bokning ichidagi datchigiga ulangan bo'ladi. Ya'ni datchik ulangan bo'ladi. O'sha narsa gazda ishlaganda, mashina gazda harakatlanganda u narsa ishlamaydi. Ishlamaganligini hisobidan ozgina chalg'ib qoladida, minib yurgan shopirda ozgina savollar tug'dirib qo'yishligi mumkin. Mashina agarda gaz qo'ygandan keyin расход ham o'shanday ko'rsatib turgan bo'lsa yoki undan baland yoki pastroq bo'lib turgan bo'lsa, unga aldanib qolmaysizlar, ya'ni ishonib qolmaysizlar. Sababi mashina gazga yurgan paytda 100% gazda harakatlanadi, gazda расход ini u yerdan ko'rsatib turmaydi. Gazda расход ini qanday ko'rish mumkin degan savol tug'iladigan bo'lsa, gazda расход i faqatgina mashinalarga full holatida, bu degani hamma yo'g'ini original qo'yilgandagina balonda ga qo'yiladigan datchik gaz datchiga ulanadi. Gaz datchigi kompyuterga orqali buyrug'i ishlab, mana bunaqa datchigi orqali ko'rsatib turadigan bo'ladi. Mana shu datchik hozir shu turishda 60-70% ishlayapti. Mana bu hozir mashinamizda 20 taga, ya'ni 18 taga yaqin gazi bor. Shuning uchun ham bu yerda hozir 3 ta ko'rsatyapti. Mashinamiz 12 mashinasi. Bunga 65 litrlik balon qo'yganmiz. Mana bu 3-chi свет ini hisobga olmaysizlar. Mashinada asosiy ikkita datchik yonyapti deb hisoblaymiz. Chunki qizilga tushgandan keyin ham bular anchagina yuradi. 65 litrli balon bo'lsa ham, запаска si o'rniga balon bo'lsa ham, sababi Poploviy orqali ishlaydigan bo'ladi. Endi videoni oxirigacha kuzatib tursanglar, mashinani katta ko'chaga olib chiqib, qanday harakatlanyapti gazda va benzinda qanday harakatlanyapti, sizlarga qo'limizdan kelgancha ko'rsatib berishlikka harakat qilamiz. O'chiraman. Pauza qilib turing buni. Katta ko'chaga ham chiqib oldik. Mashinamiz hozir mana gazda turgan holat. Endi hozir gazni tekshiramiz. Qanday harakatlanadi. Mashina 1.3 litrlik turbinali bir dvigatel bilan jihozlangan. Turbina bo'lishiga qaramasdan gaz o'rnatadigan bo'lsa, 100% gazda harakatlanadi. Bismillah. Mashinani gazini yoqib olganmiz. Ikki kishi chiqib, hozir sinashlikka harakat qilib yuribmiz. Salkam bunday qilib ko'rsatgan, 90 da ketyapmiz aka. Yana ham tezlashishlikka harakat qilaman. Mashina yaxshi harakatlanyapti. Sababi propan qo'yilgan bo'lib ham o'ziga xos ravishda, motoriga mos ravishda блок управления. Eslatib o'taman, kompyuterlarimiz Yevropa gaz firmasiga tegishli Evos блок управления 32 ga 4 многофункциональный, hatto mashinani OBDlar bilan birga ulanadi. OBDsi bu mashinada qanaqadir xatolik bor bo'ladigan bo'lsa, biz qo'ygan kompyuter mashinani kompyuter bilan bog'lanib, bartaraf qilishligi kerak bo'lgan hamma muammolarni bartaraf qilib boradi. Mashinamiz gazda zo'r yurdi, endi benzinga olamiz. Yo'q, ko'rsating. Bu yerdan ручной ham olsangiz bo'ladi. Benzinda harakatlanib ketayotganingizda, deylik, mashina sovuq holatda yurgizganingizda birinchi holatda benzinda yuradi. Reduktori qizib bo'lgandan keyin, ya'ni motori suv aylanib temperaturasi ko'tarilgandan keyin suv datchigi ishlagan holatda avtomatik benzinga o'zi, ya'ni benzindan gazga o'zi o'tadi. Endi benzinni sinaymiz. Bismillah. Ko'rayotganlaridek mashinada benzinni ham yaxshi tortyapti. Bu hozir mana 100 ga Konditsionerda 2 kishi o'tirgan holat. Mana endi gazga olib olamiz. Mashinada gazga olib o'tayotganingizda ham hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Mana mashina gazga o'tdi. Hech qanday mashinada o'zgarish yo'q. Yaxshi bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bundan-da yaxshiroq bo'lishligi uchun yoqilg'i motorga ko'proq kirishligi kerak. Bu degani mashina eng kami минималка si 6000 km masofa bosib o'tishligi kerak gazda. Nimaga? Sababi motorning ichiga yangi yoqilg'i turi kirgan. Suyuqlik degani bu benzinday degani emas. Benzindan yaxshiroq, faqatgina yanada foydaliroq bo'lishligi uchun mashina gazda ko'proq harakatlanishligi shart. O'shanda gilza поршень lari, свеча lari ham moslashib o'tirib oladi. Keyin siz benzinda harakatlanib, gazda harakatlanib ketayotganingizda, deylik, gazingiz tugab qoldi. Bir joydan gaz quyishingiz kerak. Deylik, masofangiz 5-6 kilometr benzinda yurishingiz kerak bo'lsa, o'rni almashib qoladi. Ya'ni gazingiz tugab benzinga o'tdingizmi, siz bezillab qolasiz. Qandayki, ya'ni qandayki tezroq propan qo'yaydi. Sababi mashina propanga zo'r moslashib qolgandan keyin benzinda yurgisi kelmay qoladi. Bu aniq fakt, akalar. Bu gapirtirish emas, bu aniq fakt. Shuning uchun ham gazda propanni qo'ydiringlar, muammosiz maza qilib harakatlanasizlar. Bu degani metan qo'ydirmanglar degani emas. Xohlaganlarga metan ham qo'yib berilaveradi, muammosiz. Mashinamizga eng full holatida MS блок управления lari bilan спортивный injektorlar EG 2000 Barracuda, Nordic итальянский reduktor, qo'shimcha magnetik клапан, 65 litrlik цилиндровый balonlari bilan eng full variantida 1 yil kafolati hamda 1 yil servis xizmati bilan Gazpro servisida qo'yilgan garantiya, xudo xolasa 12 ta viloyatda amal qiladigan garantiyalar bilan hozirgi kundagi summasi dollarga aytadigan bo'lsam 450 dollarga bo'ldi. So'mda bo'lsa o'zinglar pichib olaverasizlar. Hozir 1 million 295 ming so'mdan hisoblab. Agar montajda qiladigan bo'lsam, shu joyiga so'mda qancha bo'lishligini ham albatta belgilab qo'yaman. Xizmatlar bo'yicha nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib kelishinglar mumkin bo'ladi. Gazpro servis sizlarga har doim eng yaxshisini ravo ko'radi. Kanalga obuna bo'lish va like bosish esingizdan chiqmasin. Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Albatta hammasini o'qib javob berishlikka harakat qilamiz. Salomat bo'linglar.